Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Mana, xudo xohlasa, 8-martga geranlarimiz ochilib, mana shu portillab ketibdi, lekin boru mana yangicha ranglaridan ham, mana, xudo xohlasa, tayyor bo'ldi. Mana, ko'raverasizlar. Chamanda gul bo'lib ketibdi, mana. 12 ta viloyatga доставка larimiz bor. Gullar, mana, hammasi tayyor. Ey, nima bo'ldi o'zi, mana. Mana ranglari ham mana shu yangicha ranglarda, mana. Mana bu yoqda sekin сортировка bo'lyapti. Bu yoq tomonda, mana. Gullarni вообще rosta kasimlari, mana. Ukalari ham bo'ladi. Ha, bu yerda полный ijod qilinadi. Kimga nechta kerak bo'lsa, aytaverasizlar. Salomat. Sog' bo'lasiz.